Barchaga salom, YouTube ahli, men Meloman, Doniyor Safarqulov. Bugun sizlarga qaynoq yangiliklar bilan Dopcoin haqida gapirib beraman. 15-avgustda chiqishi kerak bo'lgan Dopcoinni menda referral ssilkasi bor. O'tib, kommentariya qoldiraman. Opisaniyaga ham qoldiraman, o'tib, tangalar yig'ishni boshlashingiz mumkin. Aytgandek, ba'zi odamlar uchun berildi test sifatida. Men ishlatib ko'rdim, xuddi TapSwap'ga o'xshagan, xuddi shunday. Zadaniyalari bor, maxsus pastda joylashuvi bor-ku, kuchaytirgich, referral yig'aydigan bo'lim, hammasi o'ziday bir xil. Hatto oxirida qancha shariy qilingani ko'rinib turadi, qancha tap qilingani ko'rinib turadi. Hozircha uncha ko'p odam buni ishlatayotgani yo'q, o'shaning uchun hozirdan referral yig'ib boraveringlar. 1-2 oy ichida yoki uzoq 3 oy ichida bu sotuvga chiqadi. Men garantiya beraman. Bu loyihani yaratish uchun ham juda katta mablag' sarflangan. Keyinchalik afsuslanmaslik uchun hozirdan yig'ib boraveringlar. Sizlar bilan Doniyor Safarqulov bo'ldi. Kanalga obuna bo'ling, like bosing, do'stlarga yuborib qo'yishni ham unutmang. Xayr.